Assalomu alaykum aziz do'stlar. Biagomus biznesiga qiziqyapsizmi? Unda bu videoyimiz aynan siz uchun. Biagomus biznesini boshlash uchun nima qilish kerak? Avvalambor, Biagomus biznesini boshlash uchun xomashyo, ya'ni oziqqa go'ng tayyorlaymiz. Go'ngni 3 oydan oshiqroq saqlangan holatda, yarim chirigan holatda bo'lishi shart boshlanishi uchun. Ve joyimizni belgilab olamiz. Joyimizni qanday belgilaymiz? Oladigan chuvalchangimizni kvadratiga ve o'zimizni imkoniyatimizga qarab joy belgilaymiz. Masalan, 4 kvadrat chuvalchang olishingiz uchun 20 kvadrat joy hozirlashingiz kerak bo'ladi. 20 kvadrat joyga 1 persep go'ng ketadi. O'sha go'ngni 20 santimetr qilib yuvayamiz. Avval uni namlaymiz. Iloji bo'lsa chekkasini shlaka blok yoki biror narsa bilan to'sganimiz ma'qul bo'ladi. Yaxshilab namlab uni yumshoq holatga, parchalanadigan holatga kelgan go'ngni yumshoq holatga kelgandan keyin chuvalchang olamiz. Chuvalchangni qanday olamiz? Chuvalchangni narxi emas, zichligiga bog'liq va uni oilaviy holatdaligi muhim ahamiyatga ega bo'lgan faktorlardan. Agar siz chuvalchangni zichligiga e'tibor berib, olayotgan odamingizni qancha bu haqdagi bilimi, salohiyati va qilayotgan ishlarini tajribalari ko'pligi va sizga ertaga biron bir muammoga duch kelib qolsangiz, uni yechimini topib bera olishiga ko'zingiz yetishi kerak. Ko'pchiligimiz chuvalchang olyapmiz. Nima qilishga hayron bo'lamiz. Menga ham ko'pchilik telefon qiladi. Olgan inson telefonini olmayapti, yo uni aytganini qilsam bunday bo'lyapti. Ana shunday holatlarda to'g'ri maslahat beradigan ustoz topishingiz kerak. Har xil holatlardan chiqib ketgan insonlardan olishlaringizni maslahat beraman va asosiy bilishingiz shart bo'lgan omillarni aytib o'taman qaytarib. Zichligi a'lo bo'lgan chuvalchang 3 oydan narida bo'lgan yarim tayyor, yarim chirigan go'ng va yer joy kvadrati o'zingizni hamyoningizga, imkoniyatingizga qarab va eng muhimi suv bo'lish kerak. Suv yetishmovchiligi bo'lmasligi kerak. Chunki bu biznesda asosan suv kerak bo'ladi, namlik kerak bo'ladi. Suv kam bo'lsa va suv olib kelib, ya uni namlash uchun qiyinchilik sizga tug'diradigan bo'lsa, lekin siz bu biznesni boshlaganingiz bilan qiynalasiz. O'sha tomonlarini o'ylab, o'zingizga sharoitlar va hovuz, kerakli hovuz bir 3-4 tonna suv sig'adigan hovuz yasab qo'ysangiz ham bo'ladi, yerdi ko'plar. Ana shu tomonlarga juda ham katta ahamiyat berishimiz kerak. Bu asosiy biladigan, bilishimiz shart bo'lgan omillar va shartlar. Bundan keyin bemalol biznes bilan shug'ullansangiz, zo'r natijaga erishasiz. E'tiboringizga rahmat.